Assalomu alaykum aziz podpischilar, navbatdagi obyektimizga geldik. Ya'ni kotyolani kod 12 kotyol 7 shipka berib turibdi. Hozir shipkani расшифровка qilsak, belayna защита от перегрева deydi. Перегрев datchigi ishlab ketib, ishlaning обратный o'zini holatini qaytmoq bo'lishi mumkin. Hozir xudo xolasa shuni ochib tekshiramiz. Hozir ko'rasizlar. Tak. Kotyol запуск berajak bo'ladi. Nasos sirkulyatsiya nasosi ishlab turibdi, lekin перегрев datchigi ishlamayapti. Hozir açıp göremiz. Xullas, aziz podpischilar, hozir yigitga shipkasini isparat qildik. Navdan bo'lishini hozir tushuntirib o'taman. Bu yerda ko'rishingiz mumkin. Yigitga защита от перегрева deydi. Buni kramoyatni ko'ramiz, ko'rishingiz mumkin. Yana keyin klientimiz ham aytmadi, bu o'ng tarafda bu yerda GVS issiq suvning haroratini ko'rsatib turgan ekanda. Ben bunu boshqa narsa deb o'yladim. Hozir endi bizning ish praktikamizda har xil kategoriyalar to'g'ri keladi har kuni. Keyin xullas platani ham ochdik, ko'rdik hamma yerini. Mana qo'shib ajratib ko'rdik. Gaz qilib ochmaymiz, buni mashibga o'chib ketmadi. Shundan keyin bu yerda bunda GVS'ning datchigi bor. GVS'ning datchigini sug'urdim. Boshda отоплениyanikini sug'urib qo'shib ko'rdim, bo'lmadi. Keyin GVS'ning datchigini sug'urdimdan qo'shib ko'rsam kotyol yondi. Demak bizda GVS'ning datchigi harorat, ya'ni temperaturni harorat datchigi buzilgan. Hozir o'lchab ko'rsam 120 ohm ko'rsatib turibdi. Bu 25 gradus issiqlikda 10 kiloohm ko'rsatishi kerak. Endi xudo xolasa shu datchikni almashtiramiz, ishimiz bitadi. Hozir kotyol yonib turibdi. Klientimizdan davolayim. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Opisiyanada telefonlarni qoldiramiz.